Ko'pchilik texnik kannabis tarkibida giyohvand vosita mavjud. Shu boisdan uni iqtisodiy maqsadlarda yetishtirish xavfli deb hisoblashadi. Bu fikr qanchalik to'g'ri? Texnik kannabis tarkibida 0,2%gacha miqdorida tetragidrokannabinol giyohvandlik moddasi mavjud bo'lgan o'simlik hisoblanadi. Xovos tumanida ekilgan nav Yevropadan, ya'ni Fransiyadan keltirilgan bo'lib, uning tarkibida giyohvand modda judayam kam miqdorni tashkil etadi. Bu esa tirik organizmga hech qanday narkotik ta'sir ko'rsatmaydi. Shu bois O'zbekistonda yetishtiriladigan texnik kannabis o'simligining tarkibidagi moddalar inson organizmiga umuman salbiy ta'sir ko'rsatmaydi. O'zbekistonda tarkibida 0,2%gacha miqdorda tetragidrokannabinol giyohvandlik moddasi mavjud texnik kannabis o'simligini sanoat maqsadlarida yetishtirishga ruxsat etildi. Jumladan bu ko'rsatkich Xitoy va Chexiyada 0,3%gacha, Italiya, Vengriya, Shvetsiya, Belgiyada 0,2%gacha, Rossiya Federatsiyasida 0,1%ni tashkil etadi.